Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan alifatik karbon kislotalari mavzusi bo'yicha gaplashamiz. Ushbu mavzu doirasida biz sizlar bilan alifatik karbon kislotalarining olinish usullari, nomlanishi va ba'zi vakillarining tabiatda uchrashi xususida gaplashib o'tamiz. Demak, alifatik karbon kislotalar deganda molekulasida bir yoki bir nechta karboksil guruh bo'lgan birikmalar tushuniladi. Karbon kislotalar asosan tarixiy nomenklatura bo'yicha nomlanadi. Shu bilan bir qatorda ularning sistematik va ratsional nomlari ham ko'p qo'llaniladi. Tarixiy nomenklatura bo'yicha nomlanganda karbon kislotalarining qaysi tabiiy manbalarda uchrashiga asoslanib nomlanadi. Sistematik nomenklaturada nomlanganda esa tegishli uglevodorod nomiga kislota nomini qo'shish bilan nom hosil qilinadi. Mana bu keltirilgan slaydda biz ba'zi karbon kislotalarining nomlarini ko'rib o'tamiz. Demak, karbon kislotalar gomologik qatorining dastlabki 4 ta vakilining nomlanishiga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchisi bitta uglevodorod tutgan karbon kislota, bu chumoli kislota deb nomlanadi. Bitta uglevodorod tutgan uglevodorod to'yingan uglevodorod metan bo'lganligi uchun uni sistematik nomenklaturada metan kislota deb ham nomlanadi. Sirka kislota esa etan kislota ko'rinishida 3ta uglevodorod tutgan kislota propion kislota yoki bo'lmasa propan kislota deb nomlanadi. Gomologik qatorning 4-chi vakili asosan tabiiy moylar tarkibida ko'p uchraganligi uchun unga moy kislota deb tarixiy nom berilgan. Sistematik nomenklaturada esa bu kislota butan kislota deb nomlanadi. Uzun zanjir va turli o'rinbosarlar tutgan karbon kislotalarini nomlashda karboksil guruh tutgan uglevod atomi birinchi raqam bilan raqamlanadi. Mana bu keltirilgan misolga e'tibor beradigan bo'lsak, uglevodorod tarkibida uzun zanjirda 6ta uglevod atomi mavjud bo'lib, demak, birinchi raqam karboksil guruh tutgan uglevodga beriladi. Va unda 2-chi uglevod atomida metil guruh, 4-chi uglevod atomida esa gidroksil guruh mavjud. Biz o'rinbosarlarni alfabet tartibi bo'yicha ketma-ketlikda nomlaymiz va keltirilgan uglevodorod karbon kislotasining sistematik nomenklaturadagi nomi 4 gidroksil 2 metil geksan kislota bo'ladi. Keyingi misolda ham uzun zanjir tutgan uglevodorod karbon kislota keltirilgan. Bu yerda uglerodlar soni 7ta bo'lib, 2-chi holatda xlor, 5-chi va 6-chi holatlarda esa 2ta metil guruh tutilgan. Demak, ushbu karbon kislotaning nomi 5-6 dimetil 2 xlor ketan kislota bo'ladi. Agar karbon kislota molekulasida boshqa turdagi o'rinbosarlar bo'ladigan bo'lsa, ularni o'sha radikal yoki bo'lmasa uglevodorodning nomiga karbon kislota qo'shimchasini qo'shish bilan ham nomlash mumkin. Birinchi misolga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu yerda siklopropan halqasiga to'g'ridan-to'g'ri karboksil guruh birikkan bo'lganligi uchun ushbu karbon kislotani siklopropan karbon kislota deb ham nomlash mumkin. Keyingi misolda esa uzun zanjir asosan 3ta uglerod atomidan tashkil topgan va 3-chi uglerod atomida siklobutil radikali mavjud. Bu yerda asos sifatida biz propan kislotani asos qilib olamiz va 3-chi holatdagi siklobutil radikali bo'lganligi uchun ushbu kislotani 3 siklobutil propan kislota ko'rinishida nomlash mumkin. Keyingi misol ham halqali kislotalarga misol bo'lib, bu yerda siklopentan halqasiga karboksil guruh to'g'ridan-to'g'ri birikkan. Karboksil guruh tutgan uglerod atomi brom radikalini tutgan, keyingi uglerod atomida esa xlor mavjud. Shuning uchun ham 1 brom 2 xlor siklopentan karbon kislota deb nomlash to'g'ri bo'ladi. Kislota radikallari ham nomlanadi. Chunki ularning hosilalarini nomlashda bu nomlar ko'p qo'llaniladi. Misol uchun, ba'zi birikmalarni nomlaganda formel xlorid yoki bo'lmasa metanoil xlorid
ko'rinishdagi namlanish ham uchrashi mumkin. Biz adabiyotlar bilan tanishganimizda asetil radikali degan nomni ko'p uchratamiz. Shu bilan birgalikda asetil radikali, ya'ni sirka kislotaning qoldig'i etanol nomi bilan ham nomlanadi. Molekulasida ko'proq uglerod atomlari mavjud bo'lgan ba'zi karbon kislotalardan, misol uchun izobutiril, pivalail yoki bo'lmasa butiril, butanoil va boshqa ko'rinishdagi radikallar nomlari keng uchraydi. Quyidagi slaydda biz ba'zi karbon kislotalar va kislota radikallarining xalqaro nomlarini keltirib o'tganmiz. Bu nomlar asosan xalqaro jurnallarda chop etiladigan maqolalar bilan, adabiyotlar bilan tanishganingizda sizga ancha qo'l kelishi mumkin. Karbon kislotalarining olinish usullari to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, demak, karbon kislotalarini olishning bir qancha usullari mavjud. Siz ularning ba'zilarini maktab yoki masalan litsey kurslarida, kollej kurslarida ham ko'rib o'tgansiz. Mana bu slaydda biz to'yingan uglevodorodlarni oksidlash orqali karbon kislotalar olishga misol keltiryapmiz. Bu yerda katalizator yoki bo'lmasa initsiator sifatida kobalt yoki bo'lmasa manganez atsetatlaridan foydalanish mumkin. Agar reaksiya jarayoniga e'tibor beradigan bo'lsangiz, birinchi initsiator ta'sirida butan molekulasidan bitta vodorod uzilib chiqib, butil radikali hosil bo'ladi. Butil radikaliga kislorod birikishi natijasida butil peroksi radikali hosil bo'ladi. Butil peroksi radikali butan molekulasidan bitta vodorodni tortib oladi va gidroperoksid ko'rinishiga o'tadi. Hosil bo'lgan gidroperoksidning parchalanishi natijasida tegishli spirt va aldegid hosil bo'ladi. Ularni oksidlash natijasida esa biz sirka kislotani hosil qilishimiz mumkin. Albatta, to'yingan uglevodorodlarni oksidlash jarayonida agar molekula simmetrik bo'lmasa, bir qancha qo'shimcha molekul moddalar ham hosil bo'lishi mumkin. Karbon kislotalarini olishning asosiy usullaridan biri bu birlamchi spirtlarni oksidlash reaksiyalaridir. Birlamchi spirtlarni oksidlash jarayonida kaliy permanganat, kaliy bixromat kabi oksidlovchilar bilan bir qatorda xrom 3 oksidining sulfat kislota va suv ishtirokidagi aralashmasi ham ishlatiladi. Xrom 6 oksidining suv va sulfat kislota ishtirokidagi aralashmasi bu Johnson reaktivi deb ataladi va spirtlarni oksidlash jarayonida eng ko'p qo'llaniladigan oksidlovchi sifatida qarash mumkin. Demak, birinchi misolimizda birlamchi spirtlarni oksidlash jarayonida kaliy permanganat va suvdan foydalangan. Keyingi misolda esa xrom 6 oksidining suvli sulfat kislotali eritmasidan foydalangan. Xuddi shuningdek, kaliy permanganatning kislotali muhitdagi oksidlovchiligi xususiyatidan ham foydalanish mumkin. Bu yerda aldegidlarni oksidlash jarayonida tegishli karbon kislotalarini hosil qilish mumkin. Karbon kislotalarini aldegidlardan olish reaksiyalari juda ko'p qo'llaniladi. Siz bu reaksiyani kumush ko'zgu yoki bo'lmasa mis ko'zgu reaksiyalari misolida ham bilasiz. Aldegidlarning o'zaro oksidlanish qaytarilish reaksiyasi natijasida ham karbon kislotalar hosil bo'lishi mumkin. Birinchi misolimizda biz alfa holatida vodorod tutmagan aldegidlarning oksidlanish qaytarilish reaksiyasini keltirganmiz. Bu reaksiya odatda Kanitsara reaksiyasi deb yuritiladi va bunda bitta molekula karbon kislota bilan tegishli spirt hosil bo'lishi kerak. Shuningdek, metil ketonlarni galogenlarning ishqorli eritmasida oksidlab ham kislotalar olish, karbon kislotalar olish mumkin. Bu reaksiyalar adabiyotda gala formulash reaksiyasi deb yuritiladi. Gala formulash reaksiyalarining bitta yaxshi xususiyati shundan iboratki, bu yerda karbon kislota bilan bir qatorda gala formula yoki xloroform, bromoform kabi birikmalar ham hosil bo'ladi. Agar xloroform hosil bo'ladigan bo'lsa, reaksiyaning ketganligini xarakterli sariq cho'kmaning hosil bo'lishidan ham bilib olish mumkin. Bu reaksiya
metil ketonlar uchun sifat reaksiyasi ko'rinishida ham ishlatiladi. To'yinmagan uglevodorodlarni oksidlash reaksiyalari. Bularni to'yinmagan uglevodorodlarni kaliy permanganatning kislotali eritmasi bilan to'g'ridan-to'g'ri oksidlab ham karbon kislotalar olish mumkin. Bu yerda sharoit suvlik bo'ladigan bo'lsa, siz yaxshi bilasiz-ku, diollar, ya'ni Wagner reaksiyasi asosida 2 atomli spirtlar hosil bo'ladi. Lekin kislotali sharoitda oksidlaydigan bo'lsangiz, bu diollar parchalanib, tegishli karbon kislotalarini hosil qilishi mumkin. Biz bu misolda kaliy permanganat bilan natriy periodat ishtirokida etilen uglevodorodlarni oksidlashga misol keltirganmiz. Reaksiya jarayonida dastlab natriy periodat ishtirokida diol hosil bo'ladi va hosil bo'lgan diol kaliy permanganat bilan oksidlanib, tegishli karbon kislotalarini hosil qilishi ko'rsatilgan. Shuningdek, karbon kislotalarini olishning keng qo'llaniladigan usullardan bittasi bu is gazi ishtirokida oksosintez jarayonidir. Oksosintez jarayonida etilen uglevodorodlarga kislotali muhitda suv ishtirokida is gazini biriktirish natijasida tegishli karbon kislotalarini hosil qilishimiz mumkin. Agar reaksiyaga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu yerda is gazining birikishi asosan vodorod kam bo'lgan uglerod atomiga, ya'ni kam gidrogenlangan uglerod atomiga ketishi ko'rsatilgan. Sizga organik kimyo kursidan yoki bo'lmasa galogen organik birikmalardan ham ma'lumki, galogen organik birikmalarni magniy bilan efirdagi reaksiyasi natijasidan tegishli magniy organik birikmalar hosil qilish mumkin. Ushbu hosil bo'lgan magniy organik birikmalarga kislotali karbonat angidir ta'sir ettirib, ularni kislotali muhitda gidroliz qiladigan bo'lsak ham, karbon kislotalar olinishi mumkin. Keyingi reaksiyamizda esa karbon kislotalarini ularning hosilalaridan olish reaksiyasi keltirilgan. Ya'ni karbon kislotalarining efirlarini, galogen angidridlarini yoki tuzlarini gidroliz qilish natijasida ham karbon kislotalar olish mumkin. Lekin bu jarayonda siz e'tibor berayotgan bo'lsangiz, malon kislotasining dietil efiriga galogen organik birikma ta'sir ettirib, tegishli kislota olinyapti. Bu yerdagi reaksiyada malon kislotasining tarkibidagi CH2 guruhidagi vodorod atomiga alkil radikalni biriktirish natijasida dikarbon kislota hosil qilingan. Olingan dikarbon kislotani dekarboksillash natijasida esa tegishli bir atomlar yoki bo'lmasa bitta karboksil guruh tutgan kislota olingan. Karbon kislotalarini olishning ko'plab usullari mavjud. Ular to'g'risida yana adabiyotlardan qidirib topish, izlab topishingiz mumkin bo'ladi. Biz ko'pchilik karbon kislotalarini tabiatda uchratib turamiz. Ko'pchilik karbon kislotalarining murakkab efirlari tabiatda mevalarda, gullarda hid beruvchi va ta'm beruvchi birikmalar sifatida ko'p uchraydi. Sof holda tabiatda asosan chumoli kislotasi, asalari va chumoli zahrida, shuningdek qichitqi o't tarkibida ham uchraydi. Sirka kislotasi uzum sharbatining achishi natijasida hosil bo'ladi. Bu biz ishlatadigan sirka olishning asosiy manbai hisoblanadi. Moy kislotasi esa tabiatda murakkab efirlar ko'rinishida uchraydi. Moy kislotasining glitserin bilan hosil qilgan efiri yog'lar va sariyog' tarkibida uchraydi. Shuningdek, biz ko'pincha valerianka deb ishlatadigan moddaning tarkibida izovalerian kislotasi mavjud. Izovalerian kislotasi valeriana o'simligining ildizida uchraydi. Dorivor moddalar va xushbo'y hidli essensiyalar olishda ishlatiladi. O'tilgan mavzular asosida quyidagi savollarga javob berishingiz mumkin va bilimingizni mustahkamlaysiz. E'tiboringiz uchun rahmat.